Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Savol: Allohni qanday topadi debdilar. Alloh taolo aslida topilmaydigan zot emas. Alloh taolo istidlolga hojat yo'q zot. Ya'ni uning mavjudligiga, borligiga dalil keltirishga hojat yo'q zot. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidu. Har bir narsada bir alomat borki, Alloh subhanahu taoloni shunchaki mavjud borligiga emas, yolg'izligiga alomat bor. Nafaqat borligiga, balki yolg'izligiga. Allohning borligini, Alloh subhanahu taoloning yaratuvchiligini hatto mushriklar ham inkor qilmagan. Yaratuvchi borligini yahudiylar ham inkor qilmaydi. Yaratuvchi borligini nasroniylar ham inkor qilmaydi. Yaratuvchi borligini mana butparastlar ham inkor qilmaydi. Yaratuvchi borligini mana Hindistonda molga sig'inayotganlar ham inkor qilmaydi. Hamma bashariyat yaratuvchi borligini tan olgan. Illo mutakabbirlargina, u sanolik toifa insonlar, ana ular yaratuvchini tan olmaydi. Aslida ichida ular ham ishonadi. Alloh taolo oyatda aytganidek, Fir'avn haqida aytgan mana. Fir'avn aslida shu menman o'sha yaratuvchi degan, lekin o'shani ham Alloh aytganki, vajahadu biha va sayqanatha anfusuhum. Ular buni inkor qilishardi oyatlarni, holbuki ichlarida aniq ishonib o'tirishardi degan. Aniq ishonib o'tirardi. Zolimlik qilib, haddan oshib kelib inkor qilishardi. Demak, Alloh taolo aslida hammaga iqror bo'lingan zot. Hamma Allohga iqror bo'lgan. Inkor qiluvchilar mukobara qiladi xolos. Mukobara ya'ni shu dimog'ini baland qilib Alloh taologa bir kibr qiladi xolos. Hech qanday aslida bu narsa asossiz. Endi Allohning yolg'izligiga qanday dalil bor desa, mana Arobiydan so'ralgan. Arobiy bir ilmsiz inson aslida, ya'ni johil insonlar bo'ladi. Ular dashtlarda yuradigan bir arablar degan arobiylar. Qanday Allohni topding, taniding desa, qarang, o'zini atrofida bilgan muhitidan dalil topib kelyapti Alloh taoloning bilganligiga. Bir tezak shu joydan bir tuyani tezagi topilsa sahro yeridan, shu joydan bir tuya o'tganligiga dalolat qiladi degan. Bir tezak yotgan bo'lsa, bu dalilki shu yerdan tuya o'tgan. O'zini voqeligidan kelib chiqib gapiryapti, bu bilgan narsalar shu, shuni misol qiladi. Lekin qarang, bizga bundan foyda shuki, inson ana shu o'zi bilgan narsa bilan Alloh topsa bo'lar ekan mana. Allohning rahmati bu. Aqliz yetgan narsa bilan Allohni topsangiz bo'ladi. Bir tuyani tezagiga qarab tuyani topgan bo'lgandek. Ana bu tuyani tezagi shuda yotgan, demak tuya o'tgan degan. Xuddi shuningdek mana bu keng osmonlar, yerlar, quyosh, oy, shuncha mahluqotlar shu yaratuvchiligi borligiga bir dalil bo'lmaydimi degan. Endi uning yolg'izligiga qanday dalil topamiz desak, Alloh taolaning o'zi javob bergan bunga. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. Agar osmon va yerda Allohdan boshqa oliha bo'lganda edi, osmon va yer fasod bo'lib ketgan bo'lardi, buzilib ketgan bo'lardi deydi. Xuddiki mana dunyodagidek. Dunyoni qarang. Dunyoda ikkita podshoh bir-biriga kuchi teng kelib qolsa, shu dunyo buzilib ketaman deydi sal bo'lsa. Bo'lmasam oddiy bir maxluq bu. Mana hozirgi kunda bo'layotgan to'polonlar mana shular sababdan hamma yoqqa fitnani ekib, hammani bir-biri bilan uyushtirayotgan yahudlar yoki g'arb bilan Rusiya, shular aslida. Endi qarang, ikkita maxluq asli bu. Qo'lidan hech ish kelmaydi. Ikkita bir tug'yonga ketgan tog'ut. Butun qudratlar qo'lda jamlangan bir ilohiy kuchga ega bo'lgan narsa emas, oddiy bir maxluq ular. Qo'lida bir temir tezagi bor xolos. Shu ikkita maxluq bitta yerdacha kirib qolgandan keyin ikkalasi sig'mayapti shu yerga. Tinimsiz urush janjal. Endi agar osmon va yerda Allohga qo'shilib yana bir Allohdek qudratli shunaqangi bir iloh bo'lganda, tasavvur qilavering, osmon va yer buzilib ketar deb Alloh aytayapti. Mana shu bilan ishora qilganki, endi qarang tabiatga. Osmon va yer buzilib ketganmi?
Yo'q. Hammasi dunyo yaralgandan boshlab hozirgacha va qiyomatgacha bir tekis narsalar davom etyapti. Quyosh har kun chiqadi, botadi. Hech bir kun to'xtab qolgan degan gap yo'q. Oy tinimsiz bir o'zini o'q atrofida, yer atrofida aylanadi. Yer ham shunday. Hamma hayvonlar ham nasl qoldirish jarayonidan tortib yashash, ulg'ayish, vafot etish, inson ham bir xil nizom davom etyapti. Tabiatda masalan bir qonunlar bir-biri bilan urushib ketganini topasizmi? Yo'q. Ya'ni masalan quyosh bir kun chiqib, bir kun chiqmayman deb, oy bir kun chiqib, bir kun chiqmayman deb, kechqurun bir kun kech qolib ketib, 2 soatdan keyin kechqurun bo'ldi. Aslida 1 soat oldin kechqurun bo'lish kerak edi. Shunaqa voqealar topasizmi? Hech qachon topilmaydi. Mana bu dalilki, butun borliqni ushlab turgan kuch yagona yolg'iz Allohning kuchi. Chunki narsalar bir butun bo'lib turibdi. Alloh mana shu bilan dalil topishga bizga ishora qilyapti. Agar osmon va yerda Allohdan bo'lak bir iloh bo'lganda edi, buzilib ketardi deyapti. Osmon va yer. Hech bo'lmaganda bo'linib olingan bo'lardi. Mana bu joyga meniki, bu yog'i seniki, bir-birimizga aralashmaymiz deb. Lekin uni ham bo'lmayapti. Qarang, unaqa ham bo'lgani yo'q. Koinotni mana hozir ilm fan olimlar buni isbotlagan. Koinotni bir chek kasidagi qonun shu yerda ham o'sha qonun. Masalan, mana energiya aylanish qonuni deydi fizikada. Yerda ham xuddi shu qonun ishlayapti. Mana teleskoplar bilan kuzatishyapti, osmon bir chekkalarida necha ming milliard yorug'lik yili uzoqlikdagi masofalarda yana xuddi shu qonun ishlayapti. Hattoki olimlar hozir kashf qilyapti. Bizdan 20 million, 30 million yorug'lik yili uzoqlik masofadagi galaktikalardan kelayotgan nurlarni qabul qilib olib o'rganish natijasida bular bizga kelguncha 20 million, 50 million yil bo'lgan. Demak, 50 million yil oldin chiqqan nur hozir bizga yetib kelyapti, lekin shu ham hozir xuddi o'shanaqangi, hozirgi nurdek, hech farqi yo'q. O'sha qonun, o'sha qonun. Agar bu yerda ikkita iloh bo'lganda buni buzib yuborish kerak edi. 20 million yil bir xil turadi, narsa o'zgarmasdan. Ikkita podshoh 5 yil, 4 yil yashayapti hozir podshohlar prezidentlikda. Egalasi bir-biri bilan kelisha olmasdan qancha janjallar bo'lib ketyapti. Bu 20 milliard, 30 milliard yillab koinot shunaqa holatda turarmidi? Alloh mana shunga aql qilishlikda ishora qilgan. Law kana fihi ma'alihatun illalloh la fasadata. Agar osmon va yerda Allohdan bo'lak iloh bo'lganda buzilib ketardi. Qaraylar degani go'yoki bu qaraylar qani buzilib ketdimi osmon va yer? Yo'q, turibdi hamma narsa joy-joyida. A shundan tushunmaysizlarmi? Yolg'iz Alloh boshqaryapti. Agar bir davlatda hozir u davlat masalan 70 million aholini tashkil topgan, 80 million aholidan tashkil topganmi, qancha bo'lsa ham, bir davlatda bir oy boshliq yo'qolib qolsa ko'rasiz, vayronarchilikni, buzg'unchilikni ko'rasiz. Shuning uchun kerak bo'lsa boshliqqa talashib yotganlar ham boshliqlikka. Bir boshliq o'lsa, bilishadiki, hozir talashsak iloji yo'q, fasod bo'lib ketadi, hamma joyda buzg'unchilik bo'lib ketadi deyishadi-da. Xohlab, xohlamay, lekin baribir iloji yo'q, buddan tayinlamasak bo'lmaydi deb tezda bir boshliq tayinlab qo'yishadi. Vaqtinchalik bo'lsa ham. Qarang, sizni bir 20 million, 30 million aholidan tashkil topgan mamlakatingiz bir boshliqsiz yurishi mumkin emas ekan mana. 20 million odam. 20 million koinotda ichida bu odam tasavvur qilsangiz, bu zarraga ham teng kelmaydigan narsa, bu mutlaqo nomlab o'tirilmaydigan narsa koinot ichida inson. Endi shu 20 milliontasi shunaqa insonchalardan yasholmaskan. Hech boshliqsiz yasholmaskan. Endi koinotda qarang, insondan ming barobar katta jismlar. Shunaqa jismlardan millionlaganlari, yulduzlar jismlari. Millionlagan galaktikalar. Koinotda hammasi bir xil necha ming million yildan beri bir xil nizomda yuribdi. Nahot shu narsalar bir davlat qilmaydimi? Bu bir boshqaruvchi zot bor, shuncha narsani ustida hammasi degan. Ana bu narsalarda inson tafakkur qilish kerak. Shuning uchun Alloh taolo ko'p o'rinlarda tafakkur bilgan, tafakkurga buyurgan. Alloh subhanahu va taoloni Qur'on va Qur'on oyatlari va koinot oyatlari bilan topilinadi. Qur'on oyatlari bilan Allohni kimligi topilinadi. Koinot oyatlari bilan Allohni qudrati topilinadi. Qay darajada kuchga egaligi, kuchga ega ekanligi topilinadi.
Mana shunaqa qilib inson aslida o'zi bilganicha bir aqlni yurgizib Qur'on sunnat bilan Alloh subhanahu va taoloni topishligiga bir ishora qilsa bo'ladi. Alloh taolo